Hoy shirin toy bolalar, qo'shiling davramizga. Ertaklarning sururining sirin ochamiz sizga. O'zlarimizni chin do'st tutaylik hayvonlarga, chunki cho'pchakda ular ishonar insonlarga. Hoy shirin toy bolalar, qo'shiling davramizga. Ertaklarning so'zini мы покажем вам сказки. Агюка Грим ertaklari. Atir gul g'unchasi. Bo'ldi, til yig'lama jajjimalikam. Vaqt soati kelib, Botir oliy janob shahzodaga turmushga chiqasan va saltanat malikasi bo'lasan. Ko'rdilar, yema uchilmaydi. Gapim yoqdi shekilli. Malika sharafiga bazm uyushtiringlar. Qirollikdagi barcha obro'li odamlarni taklif qilinglar. Hech kim qop ketmasin. Ajoyib fikr. Minorada yashaydigan ayollarni ham taklif qilaylikmi? Minorada yashaydigan ayollar? Ha, bo'lmasa-chi. Albatta taklif qilinglar. Ular ham jajji qizalog'imga uzoq umr tilashsin. Lekin ularga oltin likopchada taom berishimiz kerak. Bizda esa atigi 12tagina oltin likopcha bor. Demak, ulardan faqat 12tasini taklif qilamiz. Lekin jalob olinglar. Ovozingni o'chir, buyruqni bajar. Yig'lama qizalog'im, sen hali dunyodagi eng go'zal malika bo'lasan. Lekin hazrati olinglar, ular 13ta. Qo'yaver, bazm bo'lsa bo'ldi. Balki siz haqdirsiz. Hey, kim bor? Так, Димак. Qirolimiz qiz ko'rib turardi. Bazimga taklifnoma yubordi. Qanday ajoyib. Mazza qilarkan. Menga yaxshi. Bazimga borarkanmiz. Yana qayerga deng? Bazimni juda yaxshi bilamanda. Voy mena. Bu qanaqasi? Nega meni bazimga taklif etishmadi, a? Nima uchun? Mayli. Qirolni bu qilmishini hech qachon kechirmayman. Qirol qizli bo'pti-da. Men unga bayram qilishini ko'rsatib qo'yaman. Vashi veliki. Janob oliylari, qiz muborak bo'lsin. Bazimga taklif etganingiz uchun minnatdormiz. Ijozatingiz bilan malikaga o'z niyatlarimizni bildirsak. Qadam ranjida etganingizdan bag'oyat mamnunman. Men malikaga behisob boylik hadya etaman. Men unga go'zal husn ato etaman. Men esa sog'lik, mustahkam iroda. Farishtalardek bag'ri keng, mehribon bo'lsin. Men 12-chi. Nima sovg'a qilsam ekan? Nima bo'lyapti o'zi? Nega endi men malikaga sovg'a bermasdim? O'ylab qo'ydim-ki, taqdir sovg'a qilishga qaror qildim. 15 yoshga to'lgan kuni urchiq bilan barmog'ini yaralab vafot etadi. Peshonasiga 15 yoshga kirganda o'ladi deb yozib qo'yilgan. Ya'ni tug'ilgan kuni vafot etadi. Voy, biz mana jahonimizni chiqarib qo'ydik. Значит, принц. Ой, шорам, демак, қизалоғим бор йўғи 15 йил яшар эканда. Ёрдамман, ёрдам беринглар. Уни сеҳри жодудан халос қилинглар. Қани энди сизга ёрдам бера олсам,
Afsus, singlimni sehri jodusini bartaraf qilish qo'limdan kelmaydi. Unda malikamizga bildirilgan tilaklar nima bo'ladi? Men uni sehrini barbod qila olmayman, lekin sizlantirishim mumkin. Ha, biron nima qil? Iltimos, qizimni hayotini saqlab qoling. U nima yomonlik qildi? Malika barmog'ini yaralab oladi, lekin o'lmaydi. Uzoq uyquga ketadi. Uni olijanob O'ktam shahzoda o'pgandan keyingina jodudan xalos bo'ladi. Yovuz jodugar malikamizga baxtsizlikni ravo ko'ribdi. Rostdanmi? Malika 15 yoshga to'lgan kuni vafot etadi. Buyuraman, shahardagi hamma urchuqlar yoqib tashlansin, bittasi ham qolmasin. Endi malikaga hech narsa xavf solmaydi. Hamma urchuqlar yondirilib yuborildi. Malika 15 yoshga to'ldi. Malika qayerda? Qiziq nima qilyapti ekan? Qizim, qayerdasan? Nima gap? Hali ham tayyor bo'lmadingmi? Ota, qasrda qolishga ijozat bering. Shaharga borgim yo'q. Nima uchun? Axir bugun tug'ilgan kuning-ku. Shaharga borib sovg'a olamiz deb o'ylagandim. Menga nima olib kelsangiz mayli. Unday dema. Yaxshisi tezroq bo'la qol. Shahardagi hamma o'yinchoq do'konlariga kiramiz. Senga eng chiroyli qo'g'irchoqlarni olib beraman. Siz ota, shu kuyning oxirini hech o'rgana olmayapman. Arfa chalish qiyin qizim. Hay mayli, bilganingni qil. Do'konlarni oying bilan birga aylanib kelaman. Faqat biz qaytguncha xonangdan hech qayoqqa chiqma. Kelishdikmi? Nima uchun chiqish mumkin emas? Bu buyruq, qizim. Qizimiz umuman qo'g'irchoqlarga qiziqmay qo'yibdi shekilli. Ha, u ulg'ayib qoldi. Endi qo'g'irchoq o'ynash unga yarashmaydi. Ehtimol. Yo'q. Men endi yosh bola emasman, kattakon qizman. Chal olmayapman. Ah, bu gullar muncha go'zal bo'lishmasin. Nega gullar umrbod ochilib turishmaydi? Thank you.
Kızık. Bu köyünü kim çalıyordu ki? Xonangdan chiqma degan edilar-ku. Nima qilyapsiz? Ip yig'iryapman. Arpa chalayotgansizmi deysiz? Yo'q, mana 15 yildirki shu tashlandiq xonada ip yig'iraman. Arpa chalishga vaqtim yo'q. Lekin hozirgina shu xonada kimdir arpa chalayotganini eshitdim. Bilmadim. Iltimos, yana chalib bering. Bu ajoyib kuyni oxirini o'rganmoqchi edim. Chalardim-ku, lekin ipni kim yig'iradi? Agar chalishga rozi bo'lsangiz, jonim bilan ipingizni yigirib beraman. Mayli, sen aytgancha bo'la qolsin. Negadir uyqum kelyapti. Ha, mana nihoyat o'chimni oldim. Endi hech qachon uyg'onmaysan. Qani meni go'zal qizim? Malikam! Hammang uxla! Birortang bedor qolma. Hech kim meni sehr jodumni bartaraf eta olmaydi. Malikani peshonasi yozilgan narsa ro'y berdi. U uyquga ketdi. Go'zal malikamizni jodudan qutqarishimiz kerak. Ha, uni qutqarishimiz kerak. Tezroq qasrga borish lozim. Ketdik. Xudoga malikani qasri shumi? Jodulangan atirgullarni chop tashlayman. Malikani qutqarib uni qo'lini so'rayman, hamda yarim qurollikka ega bo'laman. Qilichim, qani yo'ldan qoch. Ah, la'nati gullar. Malika qachon uyg'onishi kerak? Aytishlaricha shu yovvoyi gullar ochilganda. Xotiram pand bermasa, bu gullar oxirgi marta bolalik chog'imizda ochilgan edi. Ha,
Qaqayib. Juda ajoyib, lekin g'amgin kuy ekan. Prinsessa Malika. Bu kino oxirini bilmayman. Balki siz bilarsiz. Malika, men sizni uyqudan uyg'otaman. Prinsessa Malika. Malika. Bu kino oxirini bilmayman. Balki siz bilarsiz. Qasrga marhamat. Qasr asriy uyqudan uyg'onayotganga o'xshaydi. Malika, qayerdasiz? Prinsessa. Malikam. Yazdin bu yerda men shahzoda. Shahzoda. Ana pax. Atirgulug unchasiga o'xshaydi ya. Uyg'ondingizmi, Malikam? Meni sehrli joduvdan siz qutqardingizmi? Ha. Sizni bir umr kutdim. Meni qutqarganingiz uchun minnatdorman. Meni bu yerga ajoyib kuy boshlab keldi. Malika qani? Men unga ajoyib sovg'a olib keldim. Bu yerda nimalar bo'lyapti o'zi? Ani yo'qol bu yerdan. Qasdan Malika anda. Now. Qizim kap-katta bo'lib qopti-yu, men unga qo'g'irchoq kim yurib mana. Ha, buni qarangga. Enjoy the fun.